Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'quvchilar. Hozir darsimiz 3-sinflarda matematika darsi. Biz oldingi matematika darsida sizlar bilan qavsli ifodalar mavzusini o'qib, o'rganayotgan edik. Va mana shu olgan bilimlaringiz asosida sizlarga mustaqil topshiriq bergan edim. Mustaqil topshiriq nazoratidan avval qavslar nima ekanligini bir takrorlab olamiz. Qavslar turli sohalarda ishlatiladigan qo'shaloq belgilar deyiladi. E'tibor bering, bu yerda ikkita ifoda berilgan. Bu ifodada berilgan raqamlar bir xil. Ularda ishlatiladigan amallar ham bir xil. Lekin ikkinchi ifodada, birinchi ifodaga qaraganda qavs ortiqcha berilgan. Ana endi natijalarga e'tibor bering. Birinchi ifodaning natijasi 34 chiqqan, ikkinchi ifodaning natijasi 4 chiqqan. Nega aynan shunday ekanligini tushuntirib beraman. Demak, biz birinchi ifodada hech qanday qavs ishlatilmaganligi uchun bo'lish yoki ko'paytirish belgisini birinchi amalda ishlaymiz. Bu yerda bo'lish berilgan. Demak, 24 bilan 4 ning bo'linmasini 40 sonidan ayirishimiz kerak. Va natijada 34 sonini hosil qilamiz. Ikkinchi ifodada qavs berilganligi uchun qavs albatta birinchi o'rinda ishlanadi. Shuning uchun 40 bilan 24 ning ayirmasini 4 soniga bo'lamiz va natijada 4 sonini hosil qilamiz. Demak, agar ifodada qavslar bo'lsa, ular ichidagi amallar doimo birinchi bajariladi. Bundan keyin ko'paytma va bo'lish yozilish tartibi bilan bajariladi, qo'shish va ayirish yozilish tartibi bilan bajariladi. Xuddi yuqoridagi misol kabi. Ana endi mustaqil topshirig'ingizni nazorat qilib olasizlar. Hozir ekran qarshisiga yaqinroq joylashib olib, daftar va ruchkalaringizni ochib, mustaqil topshiriqni nazoratini tekshirib oling. Mustaqil topshiriq qilib sizlarga 8-chi misol va 9-chi masala berilgan edi. Demak, 8-chi misolda siz amallar ketma-ketligini bajarib, ya'ni bu yerda qavslarga e'tibor bering. Demak, qavs ichidagi ishoralar birinchi o'rinda bajariladi. Bundan so'ng qo'shish yoki ayirish, bo'lish yoki ko'paytirish amallar ketma-ketligida bajariladi. Demak, birinchi misolning javobini ochaman. Birinchi misolda qavs ichidagi 210 bilan 40 ning yig'indisini 430 sonidan ayirishimiz kerak. Natijada 180 son hosil bo'ladi. İkinci ifodada birinchi 350 bilan 110 ning ayirmasini 640 dan ayirganimizda natija 400 bo'ladi. Uchinchi misolda 330 va 80 ning ayirmasini 880 sonidan ayiramiz va chiqqan natijaga 120 ni qo'shamiz. Bu yerda e'tibor berganingizdek, ham qo'shuv ham ayiruv belgisi berilgan. Shuning uchun biz chapdan o'ngga qarab amallar ketma-ketligida bajaramiz, lekin birinchi o'rinda qavs ichini bajaramiz. Va natija 750 ekanligini hosil qilamiz. Oxirgi misolimizda ham birinchi amallar ketma-ketligini bajarishdan avval qavsni ichini bajarib olamiz. Ya'ni ayirma, ikkinchi amal ham ayirma, uchinchi amal yig'indi. Barcha amallarni bajarganimizdan so'ng misolimizning natijasi 660 ekanligini keltirib chiqaramiz. Marhamat, tekshirib oling. Agar sizlarda ham natijalar quyidagi misollarniki bilan bir xil chiqqan bo'lsa, siz uni tegishlicha belgilang. Ana endi masalan tekshiramiz. Polizdan yig'ilgan 240 ta tarvuzning 130 tasi birinchi joyakdan, qolgani ikkinchi joyakdan uzildi. Birinchi joyakdan ikkinchisiga qaraganda nechta ko'p tarvuz uzib olingan? Masalani qavsli ifoda tuzib yeching. Albatta bu masalani siz qavsli ifoda tuzib yechgan bo'lishingiz kerak, chunki oldingi darsda juda ham yaxshilab tushuntirib bergan edim. Marhamat, siz masalani qisqa sharti, yechish hamda javob qismlarini tekshirib oling. Demak, masalaga biz qisqa shart tuzamiz va mana shu qisqa shart bo'yicha masalani yechib chiqamiz. Bu yerda masalani ikkita yo'l bilan yechilishini ko'rsatib o'tganman. Lekin masala sharti bilan yechadigan bo'lsak, biz qavsli ifoda tuzib yechish amalini yozishimiz o'rinli bo'ladi. Demak, javob birinchi joyakdan ikkinchisiga qaraganda 20 ta ko'p tarvuz uzib olingan. Sizlarda ham masala javobi mana shunday chiqqan bo'lish kerak. To'g'rimi bolajonlar? Barakalla. Ana endi
mustaqil topshiriqni nazorat qilib ham oldik, bugungi mavzuyimizni daftarimizga yozib qo'yamiz. Mavzu qo'shishning guruhlash xossasi. Mavzuni sizlarga tushuntirib beraman. Birinchi misol orqali mavzuni tushuntirib beraman. E'tibor bering. Bu yerda chizma berilgan. Hozir mana shu chizmadan foydalanib, yig'indilarni taqqoslaymiz. Ifodalar tengligi haqida xulosa chiqaramiz. Demak, chizmaga e'tibor bering. Bu yerda A to'g'ri chiziq va B to'g'ri chiziqning yig'indisi, ikkinchi chizmada B to'g'ri chiziq va A to'g'ri chiziqning yig'indisi teng ekanligi ko'rsatib berilgan. Nega endi to'g'ri chiziq? Chunki to'g'ri chiziq deb atashimizning sababi bu yerda lotin alfavitining kichik harflari bilan belgilanganligi uchun bu chizmalarni biz to'g'ri chiziq deb ataymiz. Birinchi to'g'ri chiziqda A birinchi kelyapti, ikkinchi to'g'ri chiziqda A to'g'ri chiziq ikkinchi o'rinda kelyapti. Demak, bularning qiymatlariga e'tibor beramiz. A to'g'ri chiziq 2 cm, B to'g'ri chiziq 6 cm. Agar ikkinchi chizmada biz to'g'ri chiziqlar o'rnini almashtirsak, ya'ni 6 bilan 2 ning yig'indisini almashtiramiz va natijani solishtiramiz. Birinchi chizmaning uzunligi 8 cm, ikkinchi chizmaning ham uzunligi 8 cm ekanligi kelib chiqadi. Demak, xulosa chiqaramiz. Qo'shiluvchilarning o'rinlari almashtirilsa ham natija o'zgarmaydi. Biz buni ham chizma orqali, ham ifoda orqali ko'rib chiqdik. İkinci chizmamizda ham xuddi shunday. Bu yerda x, y va z to'g'ri chiziqlar birlashgan. X ning qiymati 2 cm, y niki 4 cm, z ning qiymati 3 cm. E'tibor bering. Birinchi chizmamizda x va y ning yig'indisiga z qo'shilyapti. İkinci chizmamizda x soniga y va z ning yig'indisi qo'shilyapti. Ya'ni birinchi chizmamizda yig'indini songa qo'shyapmiz, ikkinchi chizmamizda esa songa yig'indini qo'shyapmiz. Mana shunday usuldan foydalanganimizda ham natija o'zgarmas ekanligini chizmadan ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Demak, 2 bilan 4 ning yig'indisi 6, 6 bilan 3 ning yig'indisi 9. Demak, birinchi chizmamizdagi to'g'ri chiziqlar yig'indisi 9 cm. İkinci chizmamizdagi yig'indilar o'rni almashilganda ham ularning natijasi o'zgarmas ekanligini ko'rib chiqdik. İkinci chizmamizning ham umumiy uzunligi 9 cm. Mana shu ma'lumotlardan kelib chiqib, ikkinchi misolni daftaringizga yozing. Bu misolda siz guruhlab qo'shasiz. 120 qo'shilgan 80 qo'shilgan 20. E'tibor bering o'quvchilar, bu yerda hech qanday qavs ishoralari yo'q. Ko'paytirish va bo'lish amali ham yo'q. Demak, biz berilgan ifodani chapdan o'ngga qarab amallar ketma-ketligida bajaramiz. Eng asosiysi qulay usuldan hisoblaymiz. Lekin misolimizni o'zi qulay usulda berilgan. 120 soniga 80 va 20 ning yig'indisini qo'shdim. 80 va 20 ning yig'indisi 100 chiqadi. Demak, 120 va 100 ning yig'indisi 220 ekanligini ko'rib turibsiz. Mana bolajonlar, misollarimizni natijalarini ekrandan tekshirib oling. To'g'ri, misollar sizga biroz murakkablik tug'dirishi mumkin bolajonlar, lekin agar siz mavzuni to'g'ri tushungan bo'lsangiz va yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, albatta qulay usuldan foydalanib, qavslarni yordamga chaqirib, misollarni javobini birato'la topib olasiz. Men o'ylaymanki, siz barcha misollarni to'g'ri ishladingiz. Bolajonlar, bu 8-betda 3-chi masala ekan. Demak, masalaning berilishini o'qib beraman. To'g'ri to'rtburchakning bo'yi 72 cm. Eni bo'yidan 27 cm qisqa. To'rtburchakning perimetrini toping. To'g'ri to'rtburchak nima ekanligini juda ham yaxshi bilasiz. Barcha burchaklari to'g'ri bo'lgan shakl to'g'ri to'rtburchak deyiladi. Demak, bizda ma'lum to'g'ri to'rtburchakning bo'yi 72 cm ilgi. Eni esa noma'lum. Biz to'g'ri to'rtburchakni perimetrini topishimiz uchun uni avval enini topib olishimiz kerak. Bo'yi 72 cm, eni 27 cm qisqa ma'lumotdan foydalanib, biz bu to'g'ri to'rtburchakning enini topib olamiz. Demak, birinchi enini topib olishimiz uchun 72 va 27 ning ayirmasini topamiz. Bu to'rt burchagimizning eni 45 cm ekanligi kelib chiqadi.
Bolajonlar, to'rt burchakning perimetri hamma tomonining yig'indisiga teng, to'g'rimi? Mana shu ma'lumotdan foydalanib, barcha tomonlarining yig'indisini topsak, 234 santimetr kelib chiqadi. Demak, bu to'g'ri to'rt burchakning perimetri 234 santimetr ekan. Siz to'g'ri to'rt burchakning shaklini va nima noma'lum, nima ma'lum ekanligini chizib yozsangiz kifoya. Shu bilan yechilish va javob qismini yozsangiz ham bo'ladi. 4-chi misolga o'tamiz. Marhamat, e'tibor bering. 7 ko'paytirilgan x barobar 63. Bu nima? Barakalla, bu tenglama. Tenglama quyidagicha yechiladi. Tenglik to'g'ri bo'lishi uchun x ning o'rniga qanday sonni qo'yish kerakligini bilib olishimiz kerak. Biz x, ya'ni ikkinchi ko'paytuvchi noma'lum bo'lganligi uchun biz berilgan ko'paytmani birinchi ko'paytuvchiga bo'lishimiz kerak. 63 bilan 7 ning bo'linmasini topsak, noma'lum ko'paytuvchi kelib chiqadi, ya'ni 9. Albatta tekshirib ko'ramiz tenglamamizni, topgan 9 sonimizni tenglamani berilish qismiga qo'yamiz va 63 63 ga teng ekanligini bilib olamiz. Demak, tenglamaning javobi 9 ekan. Keling, qolgan tenglamalarni o'zingiz yechib ko'ring. İkinci tenglamada ko'rib turganingizdek 48 bilan x ning bo'linmasi 6 ga teng. Demak, siz x ni topishingiz kerak. X ni o'rniga qanday son qo'ysak, natija 6 chiqadi. Buni bilishimiz uchun 48 ni 6 ga bo'lamiz. Natija 8. Albatta tekshirib ko'ramiz. Bilasizmi bolajonlar, bu kabi tenglamalarni biz 2 sınıf o'quv yilimizda juda ham ko'p ishlaganmiz. Marhamat, natijalarini tekshiring. Agar to'g'ri bo'lsa, tegishlicha belgilab qo'ying. Bolajonlar, tenglamani yozishga ulgurgan bo'lsangiz, biz darsligimizdagi 5-chi masalaga o'tamiz. E'tibor bering, bu yerda masala sharti yozilmagan. Faqatgina bizga rasm berilgan ekan. Mana shu rasm asosida masala tuzishimiz va uni yechishimiz kerak. Rasmga diqqat bilan e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda savat va u savatda olmalar berilgan. Savatlarimizning hajmlari bir xil emas. Bu yerda katta savatlar turibdi, hamda kichik savatlar turibdi. Keling birgalikda katta savatlar sonini sanab chiqamiz. Bu yerda 3 ta katta savat turibdi. Kichik savatlar esa 4 ta. Biz masala sharti bo'yicha jami savatlardagi olmalarning og'irligini topishimiz kerak. Lekin e'tibor bersak, katta savatdagi olmalar 9 kg ekanligi ma'lum har biri. Kichik savatdagi olmalar noma'lum. Lekin katta savat bilan kichik savatdagi olmalar, bitta katta va bitta kichik savatdagi olmalar jami 15 kg ekanligi ma'lum. Albatta bunda bizga qisqa shart yordam beradi. Demak, katta savatda 9 kg olma borligini yozamiz, kichik savatda noma'lum. Lekin ikkalasi birgalikda 15 kg ekanligi ma'lum. Biz 3 ta katta va 4 ta kichik savatda jami necha kilogram olma borligini topishimiz uchun avval kichik savatda qancha olma borligini topib olamiz. 15 bilan 9 ning ayirmasi 6 kilogram. Demak, har bir kichik savatda 6 kilogramdan olma bor. Ana endi kichik savatlarimiz soni nechta edi? 4 ta edi. Katta savatlarimiz soni 3 ta edi. Lekin katta savatlarimizda har birida 9 kilogramdan olma borligi ham ma'lum edi. Ana endi jami olmalarni sonini topish bizga muammo tug'dirmaydi, chunki biz kichik savatlardagi olmalar og'irlik o'lchovini bilib oldik. U har birida 6 kg ekanligi kelib chiqdi. Shu ma'lumotga tayanib 3 va 9 ning ko'paytmasini, nega ko'paytmasini? Chunki 3 ta katta savatda olmalar bor va har birida 9 kg'dan. 4 ta kichik savatdagi olmalar har biri 6 kg'dan. Demak, jami olma 51 kg ekanligini topib olamiz. Va javob qismiga yozib qo'yamiz. Javob: jami savatdagi olmalar 51 kg. Sizlarda ham shunday chiqdimi? Barakalla bolalar. Masalani berilish, yechish va javob qismini yozib oling. Faollashing o'quvchilar.
Mana bolajonlar, bugungi matematika darsimizda biz misol va masalalar yechdik. Bilimlarimizni boyitdik. Mana shu boyitilgan bilimlar asosida sizlarga mustaqil topshiriq beraman. Kitobingizni 8-betidagi 6-misol va 7-masalaga e'tibor bering. 6-misolda biz qulay usul bilan hisoblagan misollarimizga doir misollar berilgan. Lekin shunday bo'lsa-da birinchisini tushuntirib qo'yaman. 520 va 240 ning yig'indisiga 80 ni qo'shishimiz kerak. Bolajonlar, birinchi qo'shiluvchi bilan uchinchi qo'shiluvchini bitta qavsga oldim. Sababi 520 va 80 ning yig'indisiga 240 ni qo'shish qulayroq bo'lganligi uchun natija 840. Xuddi mana shunday qolgan misollarni ham qulay usuldan foydalanib hisoblaysiz. Albatta o'zingiz mustaqil tarzda. Masala esa bir yil oldin maktabda 890 nafar o'quvchi o'qir edi. Ulardan 80 nafari maktabni bitirishdi. Yangi o'quv yilda 1-sinfga 90 nafar o'quvchi qabul qilindi. Ana endi sizga savol. Hozir necha nafar o'quvchi o'qimoqda? Bu masalani ham albatta o'ylab, masala nima haqida ekanligini bilib, qisqa shart tuzasiz va mana shu qisqa shart asosida masalani yechib, javob qismini yozib qo'yishni ham unutmaysiz. Sizlarga bugungi berilgan mustaqil topshiriq tushunarli bo'lgan bo'lsa va darsimiz yoqqan bo'lsa, keyingi darsda uchrashguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Hello, my dear kids. How are you today? Are you okay? I hope you are so great. Now it's time to learn English again. Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Bugun biz sizlar bilan yana ingliz tilini darsini o'tamiz. Sizlar bilan Miss Nargiza. So, let's start our lesson. Are you ready, kids? Okay, so nice. Let's start. So, let's start, kids. Demak, o'tgan safargi number song esingizdan bolajonlar. Qani, birgalikda kuylaymizmi? Here we have the numbers from 1 up to 10, if you remember. Okay? And we have more numbers from 11 to 20. Do you remember it, kids? Okay, now we will do an exercise related to numbers with you. Demak, biz hozir siz bilan raqamlar bo'yicha bir topshiriq bajaramiz. Are you ready to start? Okay, now we have the numbers here from 1 to 20 and here how they are written in English. You should match the numbers with their words, okay? For example, what number is it in the first one? Great, it is 10. It's written in this way.
Okay. I will give you some time to think, kids. Ozgina vaqt beraman, o'ylab qarab chiqamiz hammamiz. So, did you think? Now let's check. What number is it? Right you are. It is number 19. What is the next number? 2. Yes, it's 2. Right. Next number. What number is that, kids? Do you remember? Yes, it is 7. Next. What number is it? It is 3. Okay. What number do we have here? How do you say it? You are totally right. Smart you are. It is 12, kids. Okay, what is the next number? Can you guess it? Can you find it? How it is called? It is 18. Good job. Next, what number is it? Easy one, right? The easiest one. It is number 1. Okay. Next, what do we have here? We have 15, kids. Well done. Now, aren't you tired? Charchab qolmadingizmi? Okay. Let's go on then. What number do we have? It is number 4. Next, what number here do we have? How is it called? Yes, it is 11, kids. 11. And the next is, what is it? What do you see in the picture? It is 8. Okay, let's continue. This is number 5. Next is 13. The next one. 9. And what is the next number? How is it called? Right you are. It is 16. Next. Here. What is the last number? How do we call it? It is 20. Correct. Excellent. Next one. What do you see here? It is number 6, as you told. Correct, kids. Next is 14. And what is the last number? Do you see, pupils? Did you find it? Totally right you are. This is 17. Well done. So smart kids you are. Now, let's go on. Now, let's remember. Do you remember it? I have. Menda bor. Esingizda bo'lsa biz sizlar bilan I have mavzusini o'tgan edik. I have. Menda bor. I have 2 sisters and 1 brother. Meni nechta singlim bor? Barakalla, to'ppa to'g'ri. Meni 2 singlim va bitta ukam bor. Next. I have 3 sisters and 2 brothers. Meni nechta singlim bor? 3ta. Barakalla. Va 2ta brother kim edi bolajonlar? Doğru topdingiz. Brother bu. Aka yoki uka. We have our new theme as I mentioned above. Demak, yuqorida aytganimdek, bugungi mavzumiz my mom is a teacher. Mening oyim o'qituvchi. Now, let's listen to a song about jobs. Are you ready? Okay, 1, 2, 3, steady, go. Pupils, let's learn the words about jobs. We have some new words, okay?
Remember, demak esda saqlaymiz. A teacher. A teacher. O'qituvchi. A director. A director. Direktor. A secretary. A secretary. Kotiba. A farmer. A farmer. Fermer yoki dehqon. A fireman. O't o'chiruvchi. A fireman. O't o'chiruvchi. And the last one is a driver. A driver. Haydovchi. Demak, bu ular kasblar, jobs. Okay? Let's write down them in your copybooks. Demak, daftarlarimizga yozib olamiz bolajonlar. Next, we have more professions or jobs. A housewife. A housewife. Uy bekasi. Next, a cook. A cook. Oshpaz. The next word is a pilot. A pilot. Uchuvchi. And the last one is my dad is. It is the short version of my dad is. Okay? And demak, my dad is a doctor. My dad is a doctor. Mening dadam shifokor. Understand it? And here one more profession is a doctor. Shifokor. Now, let's play ask and answer or ask and guess. Let's ask some questions. Demak, savollar beramiz. Are you a doctor? Siz shifokormisiz? Are you a doctor? Yes or no? No, you are not a doctor. I will ask you one more question. Are you a teacher? Are you a teacher? Yes, I am. Ha, men o'qituvchiman. Is it clear? Now, let's write these words in the alphabetical order. Demak, mana bu kasblarning nomlarini alfabet tartibida joylashtirib chiqishimiz kerak. So, which word comes first? Demak, qaysi so'zimiz birinchi kelish kerak ekan? Yes, you are right. Cook. Cook is the first. Doctor. Driver, farmer, pilot. Demak, biz bularni alfabet bo'yicha joylashtirib chiqdik bolajonlar. Tushunarli bo'ldimi? Now, I will explain you your homework task. Look at the board and the tasks. Here, tick the correct answer. This is the first task. Here, we have pictures with jobs. What you should do? You have three sentences. Demak, sizda 3 ta gap berilgan. You should tick the correct answer. Ko'rib turganingizdek, qaysi bir rasmga qarab to'g'ri javobni belgilashimiz kerak. Tushunarlimi? For example, look. What's her job? She is a doctor. Clear? Next task. You should complete the sentences. Demak, keyingi topshiriqda oila a'zolaringizni kasblari haqida yozishingiz kerak. Understandable pupils. Okay. Now, let's finish our lesson for today. I think you understand our topic for today. Demak, bu darsimizning oxiri edi bolajonlar. Umid qilamanki, bugungi darsimizni yaxshi tushunib oldingiz. I wish you good luck and see you next time. Goodbye! Bolaning qaysi kasbga moyil ekanligini qanday bilish mumkin? Dunyoda turli kasblar mavjud bo'lib, har yili ularning yangi turlari paydo bo'ladi.
Farzandingiz qanday kasbga moyil ekanligi, uning shu kasb orqali daromaddan tashqari unga quvonch ham olib kelishini qanday aniqlash mumkin? Keling, kelajak kasblarni tanlashda yordam beruvchi 4 ta asosiy yo'nalishlarni ko'rib chiqamiz. Farzandingiz nimani yoqtiradi? Bu alohida e'tibor berilishi zarur bo'lgan birinchi yo'nalish bo'lib, bunda farzandingiz o'zining tanlagan kasbdan zavqlanishi, qiynalmasligi zarur bo'lgan omillardan biri. Unga nima yoqishini bilasizmi? Agar farzandingiz kompyuter o'yinlari yoki futbol yoqtirsa, albatta u ushbu yo'nalishdagi kasbni tanlaydi degani emas. Uning sevimli mashg'ulotlarini maqbul darajada rag'batlantiring va eng muhim, unga nima uchun aynan shu o'yinni yoqtirishini anglashga yordam bering. Shundagina qaysi kasbni nega yoqtirishini tushuna boshlaydi. Farzandingiz nimaga qodir? Har kim turli ko'nikmalarni o'rganishi mumkinligini tushunishingiz kerak. Ularning o'rganishga esa kimdir uchun kamroq, kimdir uchun ko'proq vaqt talab etiladi. Agar farzandingiz matematikadan kuchli bo'lsa, unga urg'u berishga shoshilmang. Ehtimol, bolada gumanitar fanlardan muammo mavjud bo'lishi mumkin. Siz nimagaligini anglashingiz lozim. Ehtimol, farzandingiz uyatcha va siz unga buni yengishga yordam berishingiz kerakdir. Balkim, farzandingiz gumanitar fanlardan matematikaga qaraganda o'zini yaxshi namoyon qilishi mumkin. Matematik tafakkurga ega bo'lgan gumanitar inson esa juda qobiliyatli hisoblanadi. Farzandingizning salbiy natijalardan tushkunlikka tushmang. Agar u nimanidir yoqtirishni tushunsa, demak bu unga o'zining zaif tomonlari ustida ishlashda yordam beradi. Ko'proq daromad olinadigan kasblar. Yil sayin kasblarning ko'plab turlari paydo bo'lmoqda. Ularni bilish va baholay olish juda muhimdir. Siz nafaqat yurist, shifokor, injener va boshqa kasblar egasi bo'lishingiz mumkin, balki ko'plab boshqa muqobil kasblarning dasturchi, marketolog, tahlilchi, copywriter, dizayner va boshqalar turlari mavjud. Sizning vazifangiz tanlagan kasbning turi va maoshini to'g'ri baholay olishingiz lozim. Dar haqiqat, agar siz farzandingizga aynan shu kasb orqali ko'proq maosh olish mumkinligini o'qtirsangiz, farzandingiz shu kasbni tanlab juda yaxshi daromad topishi va eng muhimi, ishdan zavqlana olishini anglatmaydi. Kasblarning xilma-xilligidan adashib qolmaslik uchun maktab o'quvchilari kasbga yo'naltirish testidan o'tishlari mumkin. Kasbiy yo'naltirish bo'yicha test sinovi o'quvchilarga o'z shaxsiy xususiyatlarini aniqlashga, imkoniyatlarga mos keladigan kasbni oqilona tanlash uchun imkon beradi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi tomonidan shunday sinovni o'tkazmoqda. Va nihoyat, eng asosiysi, farzandingiz kelajakdagi kasbini tanlash to'g'ridan-to'g'ri siz ota-onalarga bog'liqdir. Sizning astoydil yordamingiz tufayli farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantirishi, yaxshi haq to'lanadigan va sevimli kasb egasi bo'lishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Farzandingiz qaysi kasbga moyilligini aniqlashning interaktiv usullaridan biri bu EduMarket virtual onlayn ta'lim platformasi bo'lib, unda interaktiv mashqlarni bajarish orqali farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantiradi. Uning o'zlashtirish ko'rsatkichlarini esa ota-onalar onlayn statistika yordamida kuzatib, farzandining sevimli mashg'ulotlaridan birini aniqlashlari mumkin.